Assalom, salom. Ha, qaraylar. Konsert qo'yvasizlarmi? Tavba qildim. Bo'ldi, yig'ishtiringlar. Xabarimiz. Konsert tamom. Iye. Hali ham o'tiribsizlarmi? Fo, oyili. Kim bu? Nima bo'ldi, Abdurashidjon? Manzura, bilasizmi? Gap shundaki, biz sizni reklama roligingizdan o'ynaganimizdan buyon hali ham obrazdan chiqmay yuribmiz. Qayerga boramiz mafiya bo'lib, qayerga boramiz mafiya bo'lib. Ayniqsa qayerda yursak ham Dilshodbek, men Manzurani palon pulga sotib olganman. Ular meniki deb yuribdilar. Agar ishonmasangiz, o'zingiz bir eshiting. Manimchachi Manzura, bilishimcha siz meni shefimni yuragidan urib qo'ygansiz. Yo'q, ha? Hozir mana eshiting, lekin kechasi bilan miyamni qoqib qo'limga berdilar. Bu yo'q endi o'zlaridan. Qani? Hayronman mana bu. Siz ham yuribsiz-da, Shuhrat? Hay yigit, o'tiring, men sizga mana choy olib beraman. Hazır mana, hazır. Ahırı mama beni yiyor mu ya? Mana dostum Abdurashid Shodiyev!